saslomu alaykum hurmatli yurtboshimiz shavkat miramon mirzayev men qashqadayro viloyati dehqonobod tuman chashma imron mahalla fuqaro yirindan muqimov riyosatidan men shuni aytib o'tamanki dehqonobod tuman o'rmon xo'jaligi direktori rano bozorova aybi va ko'p ostidagi ayrim xodimlarni aybi bilan zaravshon archa daraxtlari kesilib nobut qilinmoqda uni isboti ikki ming o'n to'qqizinchi yil dehqonobod tuman o'rmon xo'jaligida yetmish uch tup archa daraxti kesilib unga qo'llangan bir yuz o'ttiz besh million bir yuz sakson ikki ming olti yuz so'mlik zarar belgilangan to hozirgi vaqtgacha davlatimiz byudjetiga kirim qilgan yo'q ikki ming yigirmanchi yil yigirma ikkinchi aprel kuni dehqonobod tuman o'rmon xo'jaligi to'rtko'l o'rmon bo'limidan to'rtinchi sahhaddan ellik sotix yerdan bo'lim boshlig'i boloqov bobur o'z mansabidan foydalanib hurmatli yurtboshimizni qonun qarorlariga bo'ysunmasdan oltmish tub bo'yi yigirma metr o'sib turgan tabiiy zarafshon archasini kesib o'zlashtirdi u holatni men eshitib o'z vaqtiga özge tegişli vilad ekologiya vilad örmün xoyjalıqga müracaat qaldırdım. Leki ta hazır ki vaxt geçe cevabgar şahsga çora körgen yok. Hazır ki vaxt konum buzar avcıge çıkıp bürzu 40 tup arca kestirip özlaştırdı. O haladını men tönkasını körüp tönkasını foto videoga ve foto fotovideoga olganman hurmatli yurtboshimiz hozirgi vaqtda buzarlik avjiga chiqib dehqonobod tuman direktori ra'no bozor bir necha yil pensiya yoshidan o'tgani sababli davlat idorasidan chiqmaydilar arhchazorni ehtiborsizlikka taylab qo'yganlar bu holatni hammasidan ra'no bozorni xabarlari bor tabiatni aslab kelajak avlodga meros qoldirishga o'z hissamni qo'shmoqchiman bular shu yurtning alamzada xalqi afti angorlaridan qahru g'azab upurib turibdi kimdir xotini bilan urushib chiqqan kimdir quloqsiz bolalaridan darg'azab kimdir omadli qo'shnisini ko'rolmay kuyib yonyapti qaysidir ijarachi uy begasi tanbehlaridan bezor qisqasi olomon hukumat qarorlaridan tortib sevimli komandasi yengilishigacha bo'lgan ikir chikirlardan qahr otiga mingan lekin hamma birdek jim